Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bozor qilib kelmadingizmi? Hali oylik olganim yo'q. Oyla olmadim, oyla olmadim. Sizga tegib nima ko'rdim o'zi? Adasi, ukam uylanyapti. Yaxshi. To'yini berish kerak. Ha, bo'ldi, qo'ldan kelgancha beramiz. $1000. Onasi hozir sharoit ko'rib. Tushunarli. Pulim yo'q deng. Yana oyla olmadi. Hammasidan charchadim. Sabr qil o'rtoq. Sanga mazza. Ering hamma narsani qilib bergan. Sanga bitta zo'r maslahat beraymi? Xo'p. Eringni chiroyli kuzatib, chiroyli kutib olgin, hammasi zo'r bo'ladi. Bo'lmaydi, qo'y. O'rtoq, san mani aytganimni qilgin, ishon manga. Nodir aka. Ha? Oling. Ishxonangizda obedda ovqatlanarsiz. Rahmat. Ilohim ishlaringizga baraka bersin. Amin, Allohu akbar. Mayli, yaxshi o'tiraylik. Yaxshi boring. Ha. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, qalaysizlar? Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Bering qo'lingizdagini. Suyunchi bering. Ha, nima bo'ldi? Lavozimimni oshirishdi. Mukofot puli ham tashlab berishdi. Maoshimni ham oshirishdi. Shungacha hozir bolalarni kiyintirib chiqib bir aylanamiz, keyin qaytishda bozorga chaqirib kelamiz. Maylimi? Mayli. Ishingizga baraka bersin, adasi. Shirin so'zli ayolning uyi doim fayzli bo'ladi.